Endi mana bu dersimizde halol aksiya to'g'risida gaplashamiz. Halol aksiya nimaligi va halol va harom biznes turlari to'g'risida gaplashib o'tamiz. Halol aksiya bu halol biznes bilan shug'ullanuvchi kompaniyani ulushi hisoblanadi. Ya'ni biz o'sha biznesni halolligini topadigan bo'lsak, bu kompaniyani o'sha biznesni aksiyasini savdo qilishimiz, trade qilishimiz joiz deb hisoblanadi. Aksiya trading sohasida kompaniya halol bo'lishligi uchun ikkita holatdan o'tish kerak. Birinchisi bu biznes sektorini, ya'ni kompaniyani biznes modeli halol bo'lishi kerak, ish olib borayotgani. Ikkinchisi moliyaviy tarafdan olib borayotgan xatti-harakatlari halol bo'lishi kerak. Kompaniya qaysi holatda biznesi halol ekanligini ko'rib chiqamiz. Moliyaviy holatdagisi keyingi darslikda bo'ladi. Halol biznes qaysi deydigan bo'lsak, aytib o'tgandik, islom moliyasidagi qoidani hamma narsa halol, uni ziddiga hukm kelmaguncha hamma biznes halol, lekin bizga hukm kelgan, ya'ni buyruq kelgan narsalarga aralashadigan biznes turlari harom bo'ladi. Ya'ni bizga qaysi narsalarga hukm kelgan? Mana birinchisi alkogol va tamaki. Bu to'g'risida bizda hukm bor, ya'ni mast qiluvchi ichimliklar va mast qiluvchi narsalar haromligi to'g'risida bizda hukm bor. Shuning uchun bu harom biznes turiga kiradi. An'anaviy moliyaviy servislar, ya'ni banklar, lizinglar, yana aytishimiz mumkin lombardlar, shular barchalari harom biznesga kiradi. Qimor, ya'ni qimorga aralashgan stavkalar bo'lishi mumkin, Onyx bet bo'lishi mumkin. Yana shunga o'xshagan lotereya, shular barchasi harom biznes turlariga kiradi. Va yana harom bo'lgan narsalardan bu cho'chqa, albatta faqatgina cho'chqa go'shti emas, cho'chqa go'shti aralashgan narsalar ham harom bo'ladi va shu biznesda aralashadigan bo'lsa, bu ham harom hisoblanadi va pornografiya ham harom bizneslar turiga kiradi, reklama ham. Lekin reklamada hammasi ham emas, buni tushuntirib o'tamiz albatta. Mediada ham hammasi emas. To'g'ri media bo'ladigan bo'lsa, muammosi yo'q, lekin media yo'nalishida ham harom ko'p bo'lgani uchun shu yo'nalish ham kiradi. Kechiktirilgan oltin va kumush savdosiga aralashgan bizneslar. Endi harom biznes deb shu narsalar va shular atrofida ish olib boruvchi kompaniyalar, bizneslar harom hisoblanadi. Bundan boshqa barchasi halol. Ya'ni bilingki, shu narsaga aralashmagan bo'lsa bo'ldi, biznesi halol bo'ladi. Endi bularni birma-bir ko'rib chiqamiz. Alkogol va tamak. Ya'ni alkogol yoki tamak savdosiga aralashgan bo'lsa biznes, demak bu harom. Distributorlik bo'lishi mumkin, qadoqlovchi bo'lishi mumkin, ya'ni oddigina ishlab chiqarilgan sigaretni prosta qadoqlab qo'yadi. Shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa ham bu biznes harom bo'ladi. Transport qiluvchi, ya'ni umuman ishlab chiqarmaydi, umuman qo'liga ham olmaydi, lekin tashiydi shu narsani. Misol guruchchi bo'lishi mumkin, guruchchi kompaniya bo'lishi mumkin, faqat shu alkogol yoki tamakini tashib beradi. Bu ham harom biznes hisoblanadi. Sotuvchilarga, misol uchun bar, vinoxonalar, shular bilan ish olib boradigan bizneslar. Ishlab chiqarish, albatta buni ishlab chiqarish ta'minotchilari ham bunga kiradi. Ishlab chiqarishda har bitta etapida qatnashadiganlari, hatto ta'minotchilari ham, ya'ni agarda bilsa, alkogol kompaniyasiga, misol uchun spirt zavodiga butilka yetkazib berayotganini bilsa, o'sha biznes ham harom hisoblanadi. O'sha hattoki aroq zavodi bo'ladimi yoki tamaki bo'ladimi, o'shanga qog'oz yetkazib beradigan bo'lsa ham, bu biznes bilan shug'ullanuvchi, aytaylik, o'zi qog'oz ishlab chiqaradi, hech qanday o'zi qog'oz harom emas, lekin qog'ozni yetkazib beradigan joyi faqatgina asosan alkogol bilan tamaki sotadigan joy. Bu biznes turi harom hisoblanadi, chunki u haromga baribir qo'shilib qolyapti harom bo'lgan narsalarga. Va barcha alkogol va tamaki sanoatiga aralashganlar. Misol uchun aytaylik, qo'riqlash xizmati bo'lishi mumkin, yana boshqa narsalar bo'lishi mumkin, yoki moliya sohasi bo'lishi mumkin, buxgalter bo'lishi mumkin, farqi yo'q, farrosh bo'ladimi. Barchasi shu alkogol bilan tamaki mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi bizneslarga aralashgan barchasi, hamma bu bizneslar harom hisoblanadi. Xo'p, dehqonlar ham bo'lishi mumkin. Daje agarda dehqon aytaylik bug'doy ishlab chiqarib, uni pivo zavodiga yetkazib bersa, yoki uzum ishlab chiqaradigan dehqon, asosan shu uzumi vinolar uchun, yana shunaqa qanaqadir ichimliklar uchun yetkazib beradigan bo'lsa,
Bu o'zi dehqonchilik halol kasb, bug'doy ham halol narsa, uzum ham halol narsa, lekin uni keyingi etapda bo'ladigan holati harom bo'lgani uchun bu ham shu bug'doyni ekib shundan daromad topishi, sotishi, uzum bo'ladimi, bug'doymi yoki yana qanaqadir dehqon ekib turib foyda olish imkoniyati bo'ladigan shu alkogol bilan tamakiga borib taqaladigan narsalar bo'lsa, bular ham harom hisoblanadi. Alkogol ishlab chiqaruvchi qurilma ishlab chiqarish ham harom biznes hisoblanadi. Ya'ni alkogol ishlab chiqarish emas bunda. Alkogol ishlab chiqaradigan apparat, stanok, o'sha stanokda ishlab chiqarish ham harom biznes turiga kiradi. Ya'ni umuman bu alkogol bilan tamakini oldiga yaqinlash bo'lmaydi. Yaqinlashgan kompaniya harom biznes turiga kirib qoladi. Endi an'anaviy moliyaviy servislar. Puldan foiz olishga asoslangan moliyaviy servislar bo'ladi. Ular sektor hisoblanadi. Tijorat banklari, o'sha biz biladigan banklar, ya'ni kreditga pul berib, puldan foiz olib, o'zini ishini olib boradi. Endi investitsiya banklar, firmalar, ya'ni bular ham o'sha asosan kredit, shu ribolarga e'tibor bermasdan ishlasha oladi. Qarz beruvchi firmalar, mortgage, lombard bo'ladi. Bu asosan Amerikani bozori, shuning uchun mortgage qo'shib qo'yganman. Aksiya bozori. Shu yerda bitta narsani aytib o'tish kerak. Aksiya bozori biznesi umumiy holatda harom. Lekin aksiya bozorining ichida savdo qilishingiz harom emas. Bu nimaga o'xshaydi? Mana bilamizki, bank harom. Ya'ni bankni biznesi harom. Lekin siz bankda kirib turib, pulingizni maydalashingiz, ya'ni dollardan men kurs qilishingiz yoki o'zingizni bank shotingizdan aytaylik, kimidir shotiga pul o'tkazishingiz yoki qayerqadir kommunalni to'lovga to'lashingiz bu sizni ichkarida qilayotgan ishingizni ham harom qilib qo'yadi degani emas. Umumiy holatda, umumiy masshtabda harom bo'lishi mumkin, lekin ichida qiladigan ishingiz umuman to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ishlashingiz emas bu yerda, uni ichidan foydalanishingiz. Aksiya bozorida ham biz ishlamaymiz, undan foydalanamiz. Agar aksiya bozoriga ishga kiradigan bo'lsak, u harom bo'lib qoladi. Xuddi bank ishga kirgandaqa. Lekin biz aksiya bozoridan foydalansak, foydalanib biz aksiyalarni olib sotsak, bu joiz hisoblanadi. Aksiya bozori nimaga endi harom? Chunki biz ya'ni bu yerda faqatgina trade hosil bo'lyapti deydigan bo'lsangiz, aksiya bozoridagi brokerlar, shunaqa birja kompaniyalari asosan mana shorts bor, ya'ni biz aytib o'tganimizdek, shorts bu nojoiz savdo, shulardan foyda topishadi. Futures degan narsalar bor, future kontraktlari bor. Ya'ni kelajakda bo'ladigan narsalarga kontraktlar tuzishadi, yo'q narsalarga. Hop, interest bor, ya'ni stavka foizi, ya'ni ribaviy anaqalari bor bu yerda instrumentlari. Shuning uchun bularda biznesi ko'pincha harom bo'lgan narsalardan tashkil topganligi uchun mayli bizga o'xshagan halol investorlar kichkina qismini tashkil qilsa ham, lekin biznesni katta qismi harom bo'lgani uchun shu narsani ham yutib ketib qoladi. Endi sug'urta firmalari, agentliklari yoki brokerlari ham bo'lishi mumkin va brokerlik firmalari. Aksiya bozorida market makers, shu aksiya bozorini tashkil qiluvchilar, shular kiradigan bo'lsa, brokerlik firmalari bu o'sha bizni siz bilan bozorga olib chiqib beradigan, aksiya birjasiga olib chiqib beradigan brokerlar ham kiradi. Chunki bilamizki, aytib o'tganda margin account bilan cash account bo'ladi va juda ko'pchilik margin ishlatgani uchun ular margin pul berishadi, ya'ni qarzga pul berishadi o'zining traderlariga, shuni orqasidan ular ko'p riboviy kontraktlarga qo'l urishadi. Shuning uchun ham bu brokerlik firmalari harom hisoblanadi va iloji boricha bunaqa brokerlik firmasida ishlamasligi ham kerak, ya'ni ishchi sifatida. Bulardan foydalanish joiz, ruxsat berilgan, lekin bularda ichida ishlash nojoiz, harom hisoblanadi. Endi bularda alternativlari bor albatta, islomiy banklar bor, islomiy moliyaviy firmalar bor, sug'urta firmalari bor, islomiy sug'urta firmalari bor. Lekin bular islomiy nomini olgani bilan bularda albatta shariat kengashlari bo'lishi kerak. Islomiy moliya firmasi bo'ladimi, sug'urtami, bankmi? Shariat kengashi bo'ladi. Ya'ni shariat kengashi nima qilib berishi kerak? Shariat tekshiruvdan o'tgan bo'lishi kerak. Ya'ni shariat kengashi bularda qilayotgan amaliyotlarini tekshirib, bu narsa shariatga to'g'rimi yoki noto'g'rimi shu narsasini tekshirib beradigan mas'ul shaxslar hisoblanadi. Endi keyingisi qimor. Lotereya, kazino, onlayn qimorlar bo'lishi mumkin. O'sha mavjud kazino deganda Amerikadagi, misol uchun Las Vegasdagi kazinolar,
lotereyalar, qanaqadir bingo mingolar, onlayn qimorlar, Xbet bo'ladimi, yana shunga o'xshagan boshqa narsalar, qimor programma dasturlovchilar, ya'ni endi aynan qimor qiladigan emas, endi qimor programmani tuzib beradigan odamlar ham, qimor apparatlarini ishlab chiqaradiganlar ham, ya'ni bilasizlar, kazinolarda apparatlar bo'ladi, bitta narsani bir tushirsa jackpot bo'ladi. Xullas, shunaqa apparatni ishlab chiqaradigan bizneslar ham va qimorni marketingchilari ham, ya'ni shuni reklamasi bilan shug'ullanadiganlari ham, marketologlari ham, shu marketing kompaniyalari, agentliklari, firmalari bo'ladi. Shu biznesga asoslangan bo'lsa, shu qimorlarda asosan marketing qiladigan bo'lsa, bular ham harom bo'ladi. Cho'chqa, endi bunda cho'chqa boqish. Aytib o'tgandim sizlarga, bu asosan hozir biz Amerikani bozorini o'rganyapmiz. Shuning uchun cho'chqa boqish u yerda bor narsa. O'zbekistonda yo'q bo'lishi mumkin, lekin cho'chqani boqadigan kompaniyalar bor. Uni so'yish bilan ham shug'ullanadigan bo'lishi mumkin. Qadoqlash, ya'ni uni o'sha qadoqlab upakovka qiladiganlar. Sotuvchilik bo'lishi mumkin. Restoran biznesi bo'lishi mumkin. Katta aytaylik, restoranlarni tashkil topgan bo'lishi mumkin. 100 ta yoki 200 ta restorani bo'lishi mumkin Amerika bo'ylab. Va lekin ularda cho'chqa go'shti sotiladi. Cho'chqa go'shti yaxshigina miqdorda sotiladi. Aytaylik, ulushini 60-70 foizi cho'chqali mahsulotlardan, ovqatlardan to'g'rirog'i. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa ham, bu harom bo'lib qoladi. Restoran biznesi o'zi halol, lekin cho'chqa bularda asosiy daromadi bo'lganligi uchun harom bo'lib qoladi. Supermarketda ham shunaqa. Misol, supermarketda ko'p cho'chqa go'shti sotiladigan bo'lsa, bunda ham harom bo'lib qoladi. Cho'chqa ozuqasi, ya'ni bunda bilasizlar, ko'rgan bo'lsanglar kerak, cho'chqani uy hayvoni sifatida ishlatishadi, to'g'ri boqishadi. Shularga, ya'ni mushuklarda, kuchuklarda ovqatlari bor. U tushi singari cho'chqalarda ham o'zini ovqatlari bo'ladi. Hatto shularga ham ovqat chiqaradigan kompaniyalar harom hisoblanadi. Keyingisi pornografiya. Endi bu narsani albatta aytib o'tish kerak, yuz satr qilmasdan. Prodyuserlar, marketingchilari, ya'ni pornografiyani jurnallari bo'lishi mumkin. Shunaqa narsalarni chop etish, tarqatish yoki pornografiya shu jurnallari yoki qanaqadir komik buklari bo'ladimi? Shularda kitob do'konlarda sotish, ya'ni kitob do'konlarda sotilishini men o'zim ko'rganman. Yaponiyada manga degan narsa bor. Manga, ya'ni shunaqa narsalarda kitob do'konlarda sotadi. Kitob do'konlarda bir chekkasi bo'ladi, men parda bilan to'sib qo'yadi. Pardaga 18 plus qilib qo'yadi. Pardadan kirsangiz, o'sha nima deydi, qanaqadir disklari bo'ladimi, jurnallarimi, shunaqa narsalar bo'ladi. Keyin media firmalar, ya'ni shu pornografiya bilan shug'ullanadigan media firmalar, pornografik produktlar. Endi o'sha pornografiya ketadigan qanaqadir produktlar bo'lishi mumkin. Har xil bema'ni, bir g'alati narsalar bo'lishi mumkin. Shu produktlar barchasi shu pornografiyani industriyasiga ishlaydigan narsalar. O'yin ishlab chiqaruvchilar, ya'ni pornografik o'yin ishlab chiqaruvchilar, albatta, ya'ni pornografiya bo'lishi shart emas, lekin ochiqdan ochiq pornografiya bo'lmasligi mumkin, lekin o'yin qahramonlari yarim yalang'och holatda yoki shu pornografiyaga tortadigan holatda bo'ladigan bo'lsa, bular ham shu biznes bilan shug'ullanadiganlar ham harom hisoblanadi. Televideniye, endi shu pornografiyani olib chiqadigan televideniye bizneslari ham harom. Undan keyin reklama. Reklamani prodyuserlari, marketingchilari, chop etish, tarqatish, media firmalar, televideniye. Endi bunda nimaga bu yerda yozganmiz? Bilamizki, juda ko'p reklama industriyasida nojoiz bo'lgan narsalar ishlatiladi. Misol uchun, qo'pol qilib tushuntirib beraman. Agarda bitta kremni reklama qilmoqchi bo'lsa, kremni reklama qilish uchun, xo'p, o'sha ayolda badanida ko'rsatib beradi, yoki aytaylik, oyoqqa surtiladigan bo'lsa, oyog'ini ko'rsatib beradi. Yoki qanaqadir qo'pol qilib aytganda, ya'ni ichki kiyim bo'ladigan bo'lsa, o'shani ham ko'rsatib berishadi. Endi bu Amerikani bozorini ko'proq gapiryapman. Va yana undan tashqari shampun bo'ladigan bo'lsa yoki atir bo'ladigan bo'lsa, shampun bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri o'sha vannani ichini ko'rsatib boraveradi, dushni ichini. Agarda atir bo'ladigan bo'lsa ham, atirda ham o'sha u erkaklar bilan qaysidir ma'noda aralashishi, shunaqa holatlarni ko'rsatadigan reklama agentliklari bo'ladimi, prodyuserlar, barchasi bular ham harom biznes turiga kiradi. Agarda tekst orqali reklama bo'ladigan bo'lsa, joiz albatta halol bo'lgan narsani reklama qilish. Ya'ni misol uchun aytaylik, krem reklamasi
aytganmiz krem misol harom narsa emas, lekin reklamada agar ayol kishi chiqib olib tanasini ko'rsatib reklama qiladigan bo'lsa, o'sha reklama agentligini biznesi harom bo'ladi. Lekin bu tekst orqali bannerlarda aytaylik kremni qo'yib qo'ygan va oldiga yozuvlar qilib, bannerlar qilib yoki flyerlar qilib tarqatishyapti. Bu yomon joyi yo'q. Ya'ni bu yerda hech qanday harom narsa aralashmaganligi uchun bu biznes turi to'g'ri bo'ladi. Ya'ni qanaqadir biznes kompaniya bo'lishi mumkin, daftar chiqarishi mumkin, yoki bo'lmasam shu poligrafiya bilan katta miqdorda shug'ullanishi mumkin, yoki 4-ta 5-ta shtatlarda aytaylik, mana bu billboard deydi, ya'ni bannerlarni sotib olgan bo'lishi mumkin, o'sha reklamalar qo'ydirishi mumkin. Shunaqa holatlarda tekstiviy bo'ladigan bo'lsa muammo joyi yo'q. Endi medialar, prodyuser, platformalar, prodyuserlar, ya'ni shu mediada noto'g'ri, ya'ni nojoiz bo'lgan narsalar bilan shug'ullanadigan platformalar, Spotify, Apple Musiclar, Netflixlar, bular nojoiz hisoblanadi. Sababi, bularda asosiy qiladigan ishi Spotify bilan Apple Musicda musiqa. Endi musiqa halol haromligiga to'xtalib o'tmaymiz. Bu narsa o'zingizga qoladi. Asosan musiqa industriyasining haromligining sababi chet eldagi musiqa industriyasi hammasi deyarli harom musiqa. Sababi u yerda so'kinishlar bo'ladi, kerak bo'lsa yarim yalang'och kliplar yoki oddiygina o'sha musiqani rasmi bo'ladigan bo'lsa ham rasmlari ham yarim yalang'och bo'ladi. Undagi musiqadagi ma'nolar, barcha narsasi bir yaxshi musiqalar shaxmatni uyg'otadigan shu kabi musiqalar bo'lgani uchun musiqa industriyalari, shunaqa platformalar ham kiradi. Kino sanoati, Gollywood bo'lishi mumkin. Misol uchun Gollywooddagi qaysidir kompaniya bo'lishi mumkin. Yoki aytganimdek Netflix bo'lishi mumkin. Netflixda bir yomon taraflaridan biri Netflixda social agendasi bor. Ya'ni ijtimoiy problemalardan bitta narsani olib chiqib beradi u. Va shu narsani yomon ko'rganim uchun, shu narsani bilganim uchun men Netflix'ten chiqib ketganman, ya'ni oddiy tomoshabin sifatida. Netflix'te ijtimoiy muhitdagi problemalarni olib chiqadigan bitta narsasi bu geylarni o'zini kinolarning ichida reklama qiladi. Ya'ni reklama qilib, ay bu gey demaydi. Qaysidir bitta personaj kinoda ichida gey bo'ladi. Agarda Netflix'te ko'radigan odam bo'lsa, meni gapim bittada uch biladi. Agar ko'rgan kinolarni ichida qaraydigan bo'lsa, albatta bitta personaj gay bo'ladi. Shu orqali odamlarni ongiga olib kiradi. Endi shunaqa biznes bilan shug'ullanadigan kompaniya albatta bu harom bo'ladi. Oyin sanoati, oyin sanoatida ham juda ko'p yomon narsalar bor. Misol uchun insonni vahshiylikka yo'naltiradigan, insonni lag'u deydi, ya'ni vaqtini bekorga sarflaydigan narsalarga misol uchun o'yinlar ishlab chiqishi yoki yana boshqa muammolarni keltirib chiqaradi. Shuning uchun o'yin sanoati ham umuman gaming industry harom hisoblanadi. Endi halollari ham bor deyishingiz mumkin. Albatta haloli bo'ladigan bo'lsa muammosi yo'q, lekin Amerikani birja bozorida bunaqasini topishingiz deyarli qiyin. Endi bu yerda aytishingiz mumkin, prodyuser yoki televideniyalarda misol uchun National Geographic bo'ladigan bo'lsa bunda hech qanaqangi bir yomon joy yo'q. Tabiatni ko'rsatadi, ya'ni shunga o'xshagan qanaqadir yangiliklar bo'lishi mumkin, Al Jazeera bo'lishi mumkin, yoki aytaylik CNBC bo'lishi mumkin, ya'ni shunga o'xshagan. Yana joiz bo'lganlardan Azon TV'ga o'xshaganlari bo'lishi mumkin, E Factor'ga o'xshaganlari bo'lishi mumkin. Endi bu Amerika bozorida. Ben bu ikkitasi Amerika bozorini keltirdim. Pastidagi Azon TV, E Factor'ga o'xshagan, ya'ni shunaqa platformalar bo'ladigan bo'lsa, shular bilan asosiy ishlashadigan bo'lsa, buni yomon tarafi yo'q. Aytaylik, qaysidir prodyuserlik kompaniyasi asosan startaplar bilan ishlaydi va startaplarda aytaylik Kaliforniya shtatida, shularda Silicon Valley'da qanaqadir videolarini yoki tema, qanaqadir televideniya programmalarini ishlab berishligi mumkin, yoki Shark Tank degan narsa bor edi, ya'ni startaplar yig'ilib turib o'ziga investor qidiradigan shunaqa narsalarda video syomkalari, shunaqa narsalar bo'ladigan bo'lsa media holatida bu umuman to'g'ri keladigan narsa, joiz. Va shunaqa holatda bo'lsa bu biznes joiz bo'ladi. Aytib o'tgandim boshida, bu media reklama holatida qaysidir narsalar albatta joizlari bor, qaysidirlari joiz emas. Shularni hozir tushuntirib o'tyapman. Endi kechiktirilgan oltin va kumush savdosi. Oltin va kumush savdosida kechiktirilgan savdo bo'lishligi, ya'ni qaysidir ma'noda Forex
de hut düşünürse bu. Keçik de dediğim altın ve kümüş sevdası yani aytaylik altın bilan kümüş sevdasida shug'ullanadigan katta-katta kompaniyalar bor. Agentliklar bor. Shular bo'lishi mumkin. Kelajakdagi oltin uchun kontrakt sotish. Ya'ni oltin ishlab chiqaruvchi kompaniya bo'lishligi mumkin va aytaylik qaysidir ma'noda o'sha oltinini kelajakda ishlab chiqaradigan aytaylik hozir 2021 yil bo'lsa 3 kvartal yoki 4 kvartalda ishlab chiqaradigan oltinini oldindan sotyapti narxi. İşte bu pul kerak unga oldindan sotyapti. O'zi bunaqa savdo to'g'ri ya'ni biror bir hali ishlab chiqmagan narsaga oldindan tovarga pul berishligingiz to'g'ri. Yani misol uchun aytaylik hozir hammamiz foydalanayotgan narsa ovqat dostavkasi. Biz plastikdan pul to'laydigan bo'lsak, hali kelmagan narsaga, olmagan narsamizga pul to'layapmiz. Bu savdo to'g'ri. Bu savdo to'g'ri. Lekin bu yerda noto'g'riligining sababi oltinni biz aytgandik, oltin bu pul birligi. Va pul birligi bu oltinimiz ribaviy tovar, ribaviy obyekt hisoblanganligi uchun oltin pul sifatida bo'lyapti-da endi pulni kontrakt tuzib pulga sotyapti. Islom moliyasida oltin pul bo'lganligi uchun hozir bu pul deb ko'ringlar, oltin so'zini o'rniga pul uchun kontrakt tuzib pulni sotyapti. Shuning uchun bu nojoiz hisoblanadi. Shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, shu bilan shug'ullanadigan biznes bo'ladigan bo'lsa, bu harom bo'ladi. Endi sektor tekshiruvi, mana hozir harom bo'lgan bizneslarni tushundik. Endi nojoiz daromaddan shu belgilab o'tgan 8 biznesimizdan keladigan foyda umumiy foydani 5% kam bo'lishi kerak. Ya'ni biznesimiz, sizlarga tushuntirib beraman. 100% daromad topsa, ya'ni to'g'rirog'i daromad topdi 100%. Bu aytaylik 1 million dollar. 1 million dollar. Endi shu 100% da 5% kichkina bo'lishi kerak. Harom biznes turi. 5% dan kichkina bo'lishi kerak manbirdagi harom daromadi. Harom daromadi 5% dan kichkina bo'lishi kerak. Nega endi 5% deydigan bo'lsak, 100% halol kompaniya juda kam uchraydi. Shu sabab moliyaviy imkoniyat yaratish uchun ruxsat etilgan fatvo, bu ya'ni ijmo qilingan ulamolar tarafidan o'sha agarda sizlar ko'rgan bo'lsanglar, shariat standartlari kitobida 5% deb belgilangan. 5% bu ulamolar kelishuviga ko'ra İslom'da oz miqdor deb hisoblanadi va bu ijmo va qiyosdan olingan. Ya'ni ijmo va qiyosdan olingan. Albatta bular Qur'on va hadisga amal qilgan holatda oz miqdor qanchaligi to'g'risida oz miqdor to'g'risidagi manbadan olishgan 5% va shu oz miqdorni endi shu sektor tekshiruviga shu narsani qo'llashyapti. Ya'ni shu ilmi bor, ahli ilm bo'lgan insonlar shu narsani to'g'ri deb bilib turib, fatvo chiqarib, ya'ni 5% deb turib standart qo'yib qo'yyapti. Va bu 5% operativ daromaddan bo'ladi. Ya'ni amalda ishlayotgan daromaddan 5%. Buni sal keyinroq tushuntiraman, ya'ni operativ, non-operativ nima deganligini. Hozir birinchi tushunib oladigan narsamiz, aytaylik, Walmart'ni hisobga olaylik. Walmart do'koni. Walmart do'koni xuddi bizni o'zimizni korzinkalarga o'xshagan do'kon. Shu yerda aytaylik, cho'chqa go'shti bilan aroq sotiladi. Cho'chqa bilan aroq sotiladi va tamaki ham sotiladi deylik. Qaysidir ma'noda shu aroq yoki viski shu narsalar sotiladi. Lekin bu Walmart kompaniyasining asosiy biznes turi emas. Biznes turi bu o'sha biz iste'mol qiladigan narsalarda sotadi. Misol aytaylik non bo'ladimi, kartoshka, un, sut, yana misol konservalar bo'lishi mumkin, shunga o'xshagan narsalar, xullas. Va aytaylik o'shalardan topadigan daromadi 80%. Endi nojoiz bo'lgan harom narsalardan topadigan daromadi 20%. Bu nimani keltirib chiqaradi? Bu holatda, bu birinchi holatimizda bu biznes harom biznes hisoblanadi. Chunki uje bizga belgilangan mana bu 5%lik standartdan o'tib ketdi. Agarda aytaylik bu 97% joiz bo'lgan narsalar bilan savdo qiladi. 3% o'sha cho'chqa go'shimi,
Tamaki mahsulotlari va aroqmi shundan keladi. Endi bunda bu kompaniyani biz halol deb olsak bo'ladi. Sababi buni juda katta qismi halol bo'lganligi uchun, joiz narsa bo'lganligi uchun mana bu kichkina bo'lgan qiymatni, oz miqdorni yopib ketadi. Va bu yopib ketadigan miqdor 5%. 5%dan tepaga o'ta olmaysizlar. 5%dan past bo'lsa yaxshi. Ya'ni 1% bo'lishi mumkin, 0 ham bo'lishi mumkin ba'zida. 2, 3%, 4,5, 4, 9 bo'lsa ham muammo emas. 5 bo'ladigan bo'lsa o'sha yerda to'xtash kerak. Ya'ni 5'ten o'sha uyog'ini ololmaysiz. 5 u 1 bo'lib qolsa ham olib bo'lmaydi. Aytaylik, halol bo'lgan narsasi 5, 0, 0, 1 bo'lib qoldi. Baribir olishingiz mumkin emas. Sababi o'sha 5, ya'ni sizga berilgan ijozadan o'tib ketdingiz. Faqatgina shu 0, 0, 0 bo'lishi kerak. 0, 5%. 5'ten oshmasligi kerak. Endi aytishingiz mumkin, men qanday qilib bilaman bu hamma kompaniyani nechi foizi cho'chqadan kelyapti, nechi foizi aytaylik boshqa biznesdan kelyapti. Bu narsalarni albatta o'zlari TenQ shu narsa sizlarga oldinroq tushuntirib o'tgan dokumentlarimda keltirgan bo'ladi. Lekin hammasini ham 100% keltirmaydi. Qaysilarindir siz o'zingiz tekshirib sizga to'g'ri keladi telefon qilib. Endi aytishingiz mumkin, voy vo ish ko'payib ketyapti deyishingiz mumkin. Ya'ni aytaylik 10 ta kompaniyani qo'yib qo'ysangiz, 10 ta kompaniyani bilmaysiz necha foizi halol biznesdan keladi, necha foizi misol harom bo'lgan narsadan kelib qolishi mumkin. Endi bu holatda nima qilasiz? Tayyor programmalar var, pulli programmalar. O'shalardan foydalanadigan bo'lsangiz, sizga shunday kompaniya nomini yozsangiz bo'ldi, u halolmi harommi shu narsani chiqarib beradi. Ya'ni shu sektor tekshiruvini, moliyaviy tekshiruvlarini sizga tayyor qilib chiqarib beradi. Lekin u programmalar oylik yoki yillik holatda pulini to'lab ishlatsangiz bo'ladi. Albatta bu kursni oxirida o'shani promokodini beraman sizlarga. O'sha halol bo'lgan aksiyalarni bemalol o'zinglar tekshirib, o'shandan foydalanishinglar mumkin bo'ladi o'sha programmadan. Islomikli programmasi. Endi aytishinglar mumkin 100% halol kompaniya yo'qmi deydigan bo'lsanglar, aytib o'tdik juda kam. 100% bo'lgan kompaniya juda kam. Hattoki mana o'zimizni oddiygina O'zbekiston misolida ko'radigan bo'lsak ham 100% halol bo'lgan kompaniya deyarli yo'q. Deyarli yo'q. Katta katta kompaniyalar. Kredit bilan aralashgan bo'ladi. Qaysidir joylarda misol uchun shu noto'g'ri bo'lgan narsalarga aralashib qo'ygan bo'ladi. Yoki hech bo'lmaganda reklamada yoki tarqatayotgan narsalarda xatolik qilib qo'yishi mumkin. Yoki bilmasdan aytaylik qog'oz ishlab chiqaruvchi bo'lsa, bilmasdan o'sha tamaki mahsuloti bo'ladimi yoki shunga o'xshagan noto'g'ri narsalarda targ'ib qo'yayotgan bo'lishi mumkin. Aytaylik qanaqadir media kompaniya yaxshi SMM sohasi bilan shug'ullanyapti misol uchun, lekin trading to'g'risida ma'lumoti yo'q, halol bo'lsa kerak deb turib forexda reklama qilib tashladi. O'shandan misol uchun oylik daromad olyapti, daromadini 20-30% o'sha forexchilarda reklama qilib bergandan kelyapti. Bu ham уже ming halol bo'lgani bilan ishi, lekin haromga aralashib qolgani uchun iloji yo'q. Misol uchun bozor holatida bo'lishi mumkin. O'zimizda ham misol uchun 100% halol bo'lish juda qiyin. Ya'ni 100% men bozorda halol ishlayapman deyishingiz juda qiyin. Agarda savdogar bo'ladigan bo'lsangiz, qaysidir ma'noda xaridorga bilmasdan yolg'on gapirib qo'ygan bo'lishingiz mumkin, molda aybini yashirib qo'ygan bo'lishingiz mumkin yoki soliq to'lamagan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni shunga o'xshagan muammolar bilan, ya'ni kichkinagina xatolar bilan o'zingizni oylik daromadingizni qaysidir ma'noda harom aralashtirib qo'yayotgan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni 100% halol emas. Endi bunda nima qilish kerak deydigan bo'lsa, aytgandek, ondan birini doimo ehson qilib borish kerak. Shunda siz iloji boricha shu topayotgan daromadingizni bilib-bilmasdan qilib qo'yayotgan xatoyingizni, bekorga aytilmagan duoda bilib-bilmasdan qilgan gunohlarimni yoki bilib-bilmasdan qilgan xatolarimni o'zing kechir deydi. Ya'ni bilmasdan qilayotgan bo'lishingiz mumkin yoki qilib qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Shuni oldini olishlik uchun, shuni to'g'irlab qo'yishlik uchun. Va biladigan bo'lsak, zakotni bir nomlanishi bor, ya'ni poklovchi. Ya'ni sizi shu 1 yil davomida topgan daromadingizni poklab beradi. Ya'ni xato qilib qo'ygan joylaringiz bo'lsa, o'sha 40'dan birini bergan holatda siz o'zingizni molingizni halollab olasiz. Ya'ni poklab olasiz. Xuddi shu singari, ya'ni 100% qilish
imkoniyati bor. 100% bu imkansız degan emas, lekin juda qiyin. Shuning uchun shunaqa choralarni ko'rib, oldini olib va kerak bo'lsa strahovkasini qilib qo'ygan yaxshi. Xo'p, endi keyingi slaydga o'tamiz. 5% riboviy daromadni hisoblaydimi? Ya'ni o'sha biz 5%imizdagi holat riboviy daromadni hisoblaydimi? Hozir tushuntirib beraman. Agar kompaniya aktiv holatda riboviy savdoga aralashsa, ha, bu nojoiz daromad hisob qo'shiladi va bu 5%dan ko'p bo'lsa, aksiya halol emas. Ya'ni agar kompaniya noaktiv holatda riboviy daromad olsa, bankda turgan pullari foiz keltirsa, bu nojoiz daromadga qo'shilmaydi. Sababi kompaniya pullarini bankdan boshqa joyda saqlab tura olmaydi. Shu sababdan bu ya'ni noaktiv holatdagi daromadi bu hisoblanmaydi. Endi aytaylik, qanaqadir moshina kompaniyasi deylik. Hop, misol uchun GM Motors, Amerikadagi GM Motors desek, General Motors bo'ladigan bo'lsa, asosan moshina ishlab chiqaradi. Hop, yiliga 10 million dollar pul topadi deylik. Misol uchun bu 10 million dollar. Endi GM Motors shu moshinalarini leasingga, kreditga ham beradi deylik. Qarzga, shu kreditga odamlarga beradi. Bu albatta bo'lishi mumkin bo'lgan holat Amerika uchun. Va shu kreditga berishi shu savdolarini aytaylik 2 millionini yo 3 millionini tashkil qiladi deylik. Bu nimani anglatyapti? Demak 30%ini anglatyapti. O'zi moshina sotyapti, lekin kontrakti, mana bitta shartnomasi kreditga berayotganligi uchun, kreditda ribo bo'lganligi uchun, mana ribovi daromad bo'lganligi uchun bo'ldi, bu nojoiz hisoblanadi. Agarda endi bu kredit bilan aralashmasa, umuman hamma moshinasini 10 million dollarga sotgan moshinasi hammasini naqd pulga sotdi deylik. Hammasini naqd pulga sotdi. Kechiktirib bo'ladimi yoki keyin bo'ladimi, xullas umuman ribo aralashtirmadi. Lekin bu uji pulini aytaylik anaqaga qo'yib qo'yyapti deylik. Bankka qo'yib qo'ydi 1 million dollarni. Chunki aytaylik 8-7 millionini ishchilarga oylik qilib berdi, yangi zavod qurilishiga, yangi xomashyolar sotib olishga, yana shunaqa biznes kattalashtirish uchun ishlatdi va yana boshqa joylarga investitsiya kiritdi. Aytaylik bu ham qaysidir kompaniyalarga sotib olayotgan bo'lishi mumkin, investitsiya kiritayotgan bo'lishi mumkin. Bu albatta sodir bo'ladigan narsa. Misol GM kompaniyasi kerak bo'lsa Apple'ni sotib olishi mumkin. Va aytaylik shu GM kompaniyasi 40 ming dollarini harom biznesdan topdi. Harom bo'lgan amaliyotdan topdi. Endi shu GM kompaniyasi 3 million dollarini bankka pulga qo'yib qo'yyapti. Ya'ni bankda pulim turadi deb qo'yib qo'yyapti foydasidan. Sababi 3 million, ya'ni hamma pulini GM kompaniyasi, bilasizlar, direktorning xonasiga qo'yib qo'yolmaydi, seyfga ochib. Yoki ishchilarini reception xonasiga qo'yib qo'yolmaydi, yoki uyga borib divanda tagiga ham qo'yib qo'yolmaydi bor pullarni. Nima qiladi bular? Albatta bankka qo'yib qo'yadi. Bankka qo'yishdan maqsad faqatgina pulini saqlash bo'ladigan bo'lsa, aytaylik bu yerdan 100 ming dollar foyda olyapti deylik. 100 ming dollar. Bir yilda 100 ming dollar oladi endi bu yerda. Ya'ni bir yilda 100 ming dollar pulini qo'yganligi uchun bank bunga foiz stavkasini beradi. Endi bunimiz bu haromdan topilayotgan biznes daromadga qo'shilmaydi. Sababi bu faqatgina pulni saqlab turish uchun noilojlikdan qo'yilayotgan narsa. Agarda o'zlari aktiv holatda ribaviy holatga aralashsa, ya'ni shunaqa daromad qilishsa, savdo qilishsa, bu nojoiz bo'ladi. Lekin noaktiv holatda pulini prosta qo'yib qo'yishdi, boshqa qo'yadigan joyi yo'q. Agar imkoniyat bo'lganda bu narsa albatta o'ylab topilardi, ya'ni noaktivini ham qo'shib yuborishardi. Endi imkoniyat yo'qligidan albatta kompaniyalar pulini qayta saqlaydi bankda, shuning uchun buni hisoblashmaydi. Noaktiv bo'ladigan bo'lsa, shu 40 ming endi 10 million dollarda 5%ga to'g'ri kelmaydi. 40 ming endi bu misol uchun aytaylik to'g'ri joiz bo'lgan savdo deyishimiz mumkin bo'ladi. Umid qilamanki, bu narsalar tushunarli bo'ldi. Endi keyingi darsda moliyaviy holatini tekshirishni ko'rsatib o'taman.